Next 2 avtomobilimizni tayyor bo'ldi. Derski chiqqanini qaraylar. Farangsu tonirovka bo'lgani hisobiga qizil ranglarimizni, unaqa mushni ko'rinmayapti. Tagavart holat uzoqdan tursin qaraylar, derski bo'lib. Matni yuqoriga bo'lganmiz, xolis 6 oy garantiya bilan qilib beramiz. Bemalol telefon qilsanglar bo'ladi. Damat stop faramız da tayyor bo'ldi. Bu Lexus modelda bo'ldi. Tepa qismi tormoz geçtiydi, pastki qismlari power up izadni geçtiydi. Tormozlar ham yarki svetida o'tganimizni, xudo xolosa kunduz kuni ham ko'rinadigan qilganmizda. Boshlaganimizdagi kamchiliklar bor edi. Mana kontrollar. Har doim yetib o'tadigan joyimiz buni emas bo'ladi. Qo'nishi juda originalni bo'ladi. Xolosa kimga kerak bo'lsa zakaz versiyasini qilib beramiz. Farasi bilan narxi sotilishi 60 dollar. Buni yaxshi fara bilan qilib bersa